Farg'onaliklar bo'lsa, Farg'ona minus deb yozinglar, Farg'ona minus deb yozinglar. Bitta karillayotgan bola bor, история mga qo'ydim uni ham. Mani sochimni gapiribdi, unaqa qilibdi, bunaqa qilibdi. O'sha bola bilan o'ynagani boraman. Hammaga assalomu alaykum, bolalar, tushundingizlar. Skillni ko'rgan bo'lsanglar kerak, Farg'onaga boraman. Bu bola mani sochimni gapiribdi debdi. История mga qo'ydim debdi. Skill, san история ga qo'yganing bilan Farg'onaga kelmayapsan. Farg'onaga kelasan, Farg'onadan to'g'ri Toshkentga, soching kal bo'lib ketadi. Hali ham sochni kal qilishdan o'ynayman. Aqling yetsa, Farg'onaga kel. Man sani Farg'onada kutaman. Ko'p karillab yuboryapsan. Man tayyorman san bilan o'ynashga, tushunyapsanmi? Farg'onadan to'g'ri Toshkentga, soching kal bo'lib ketadi. Так, bolalar, bu videoni ko'rayotgan bo'lsanglar, bu videoga like bosib, obuna bo'lib turib, kommentga skill uzugini отметка qilib, videoni skill uzugiga tashlab qo'yasiz. Kimdir men bilan birga bir TDM o'ynamoqchi bo'lsa, bemalol yozinglar. Agar mani yutsanglar, 325 UC tashlab beraman. Mana shu Telegram kanalimga kiringlar. Hammaga omad.